assalomu alaykum kopirayter marketolog kursimizning o'n to'qqizinchi darsida biz siz bilan kopirayterning -top bon -top pul topish uslublari haqida to'xtalib o'tamiz mana darslarimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda albatta ushbu darslarda o'rgangan bilimlaringiz orqali siz pul topishingiz daromad qilishingiz kerak bo'ladi xo'sh qanday uslublar sizga yordam beradi albatta ko'pchilik o'ylaydi kopirayterlik o'zi qanday kasb ediki turli xil uslublari bo'lsa pul ishlashni ular oddiy masalan smmchiga boradi yoki marketologga boradida menga ish bering e, ishingizni qilaman pul berasiz e, mana shu shaklda ular daromad topishadi deb o'ylashadi ammo bu judayam xato fikr kopirayter judayam bir tor doiradagi soha bo'lgani bilan ular judayam ko'p uslublar orqali daromad qilishlari mumkin bular qanday yo'llar keling mana shu yo'llarni asosiy to'rt qismga bo'lib olsak demak birinchi qism bu albatta ishga joylashish orqali daromad topish turli xil smm jamoalari bo'lishi mumkin yoki marketing jamoalari bo'lishi mumkin yoki qanaqadir shaxsiy brendlar yoki uh, kompaniyalar bilan shartnomalar bo'lishi mumkin demak mana shular orqali kop daromad qilishi mumkin ikkinchi uslubi bu demak o'zining smm jamoasini tashkil qilishi ya'ni o'zi shaxsiy smm jamoasi tuzadi yoki marketing jamoasi tuzadi va shu orqali mijozlar topib o'sha mijozlarning o'sha ijtimoiy tarmoq sahifalari yoki umumiy marketingini yuritib demak daromad qilishlari mumkin navbatdagisi bu shaxsiy biznesini rivojlantirishi ya'ni misol uchun man kopirayterlikni o'rgandim va o'zimni onlayn do'konim bor aynan mana shu onlayn do'konga kopirayterlik bilimlarimni sarflagan holda ishlatgan holda demak savdoni oshirishim va qo'shimcha daromad topishim mumkin bo'ladi va navbatdagisi ya'ni so'nggisi kontent marketing ya'ni a, siz qanaqadir video mahsulotlar yoki blog bo'lishi mumkin yoki telegram kanal yoki instagram sahifa yurg'izib o'sha kopirayterlik bilimlaringizni ishlatgan holda daromad qilishingiz mumkin bo'ladi keling har bir o'sha uh, bo'limga to'xtalib o'tamiz demak ishga joylashish orqali daromad qilish mumkin deb aytdim xo'sh uh, qanday ishga joylashib uh, biz uh, daromad qilishimiz pul ishlashimiz mumkin demak ushbu uh, bo'limga mos ishlarni birma bir sanaymiz bulardan birinchisi siotekstlar tuzish ya'ni o'sha qidiruvga moslashtirilgan ya'ni o'sha youtube yoki google servislari orqali ishlanadigan seo matnlar seo o'sha so'zlar ishtirokidagi demak matnlarni tuzish va ushbu so'zlar orqali pul ishlash ikkinchisi bu mahsulotlarni ta'riflash orqali ya'ni xususiyatlarini yozish orqali bilasiz turli xil saytlarda o'sha mahsulotlarni xarakteristikalari berilgan o'sha maxsus oynalari bo'ladi ushbu oynalarda ushbu sahifalarda demak ko'rishimiz mumkin masalan kompyuter bo'ladigan bo'lsa ssds qancha ekrani nechiga nechi yoki bo'lishi mumkin xotirasi qancha mana shu jihatlarini yoritadigan bir sahifa bo'ladi mana shu sahifalarni to'ldirish orqali uh, pul topish mumkin bo'ladi navbatdagisi ko sifatida pul topish ya'ni siz uh, smm yoki marketing agentliklariga ishga kirasiz va oylik yoki har bir yozgan tekstingiz uchun ish haqi olasiz navbatdagisi ux copywriter bo'lib ya'ni bilaman o'zbekistonda bu soha uncha rivojlanmagan ammo yaqin kelajakda ya'ni yaqin ikki yil ichida bu soha anchayin rivojlanadi shaxsan o'zim ushbu sohada judayam kam faoliyat yuritganman adashmasam ikkita saytda mana shu lavozimda ishlab daromad qilganman bu ishni qisqacha tassiflaydigan bo'lsam tasavvur qiling siz biror saytga kirdiz saytni o'sha boshqarish bosh sahifa yoki biz haqimizda degan bo'limlarda qanaqadir matnlar bo'ladi mana shu matnlarni siz yozishingiz kerak bo'ladi va shu orqali siz daromad qilasiz keyingi yo'nalishimiz bu ssenarist bo'lib ya'ni siz turli xil videolarga qisqa bo'ladimi uzun bo'ladimi videolarga ssenariy tuzib pul ishlashingiz mumkin bo'ladi navbatdagi demak yo'nalish bu bo kreator bo'lib ya'ni o'tgan mavzuda aytganimdek kreativlik agar sizda yuqori rivojlangan bo'lsa kreator sifatida ya'ni o'sha yangi kontent yaratuvchisi sifatida siz qanaqadir jamoaga ishga kirishingiz mumkin bo'ladi albatta bu judayam qisqa ro'yxat Uh, bu ro'yxatni davomi juda yam uzun uh, siz uh, ishlashga kirishganingiz o'sha uh, portfoliyongizni to'ldirish jarayonida siz barcha o'sha uh, takliflardan ko'rishingiz mumkin yoki o'sha uh, shaxsan bloglarimda bo'lishi mumkin yoki umuman olib qaraganda uh, yangi informatsiya olib yangi ma'lumot olib siz mana shu ro'yxatni o'zingiz kengaytirib borishingiz mumkin bo'ladi navbatdagi bo'limimiz o'sha uh, uh, shaxsiy smm uh, agentligingizni ochib ishlashingiz mumkin bo'ladi demak bu juda judayam qisqa yo'nalish ya'ni siz o'zingizni агентствоgizni ochasiz yoki marketing agentligingizni ochasiz va ushbu agentlikda frilans yoki bo'lishi mumkin umumiy shartnoma asosida boshqalarni marketingini yoki smmini yuritish zimmangizga tushadi va shu uchun siz haq olasiz bu uchun albatta jamoa shakllantirish kerak bo'ladi siz kopirayting sohasida biroz faoliyat yuritganingizdan so'ng smmchilar marketologlar dizaynerlar bilan tanishishga ulgurasiz va ushbu tanishuvlar ushbu o'sha aloqalar orqali siz bir jamoa tuzishingiz mumkin bo'ladi navbatdagi uslubimiz bu o'zingizni shaxsiy biznesingizni ochib uni kopirayting orqali rivojlantirishga qaratish edi demak Ə, bu bizneslar asosan onlayn savdoga qaratilgan bo'lishi zarur demak bularga misol qilib aytadigan bo'lsak o'sha o'zingizni biznesingizni rivojlantirishga masalan sayt yaratishingiz mumkin saytdagi matnlar yoki ijtimoiy tarmoq sahifalardagi matnlar bo'lishi mumkin yoki target uchun yaratilgan matnlar barcha barchasida kopa ishi muhim darajada bo'ladi agar siz kopirayter sifatida o'zingiz o'zingizni biznesingizda ishlasangiz ham o'sha kopirayterga beriladigan pulni tejab qolasiz va ham o'zingiz ishlaganingiz uchun bor mehringizni berib qo'shimcha daromadni yuqori darajada olishingiz mumkin bo'ladi navbatdagi bizga daromad olib keluvchi o'sha yo'nalish kontent marketing hisoblanadi kontent marketing juda judayam keng soha keling barchasiga to'xtalib o'tirmaymizda biz qila oladigan va o'zbekistonda uh, rivojlangan o'sha yo'nalishlarga to'xtalib o'tamiz demak bulardan birinchisi o'sha telegram kanal ochib yuritish telegram kanal ochib yuritishda albatta dastlab mablag' kerak bo'ladi va ushbu mablag' sizni telegramda reklama qilishga telegram kanalingizni tanitishga sababchi bo'ladi albatta telegram kanal mavzusini jiddiy tanlab olishingiz kerak bo'ladi sababi telegramda bir xil mavzudagi kanallar juda yam ko'plab topiladi siz shunday mavzu tanlangki demak obunachilaringiz zerikib qolmasin va o'sha sahifangizda kanalingizda uzoqroq muddat davomida qolishga o'sha istak bildirsin navbatdagi yo'nalishimiz bu youtube bo'yicha ya'ni ssenariy yozib o'zingiz o'sha yuzingiz bilan chiqib yoki balki bo'lishi mumkin qanaqadir tarixiy narsa yoki hikoya so'zlab o'sha youtube orqali daromad qilishingiz mumkin bo'ladi demak youtube orqali daromad qilish bu ko'rilganlik bo'yicha pul to'lash ya'ni pросsmotrlar bo'yicha pul to'lash hisoblanadi va ushbu monetizatsiya uslubi kopiraytingda ham anchayin o'sha samarali pul topish uslubi hisoblanadi ana shu ikkita uslub kontent marketingga misol bo'la oladi de. demak shuncha pul topish uslubi turganda siz hech ham xavotir olmang kopirayting sohasini chuqur o'rganing o'tgan darslardagi vazifalarni albatta bajaring va ko'proq amaliyot uslubida ishlang va natijada sizga albatta mijoz o'zi aloqaga chiqadi va sizni ish bilan ta'minlaydi demak bugungi mavzuyimiz bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi yaxshilab ushbu mavzuni o'rganishingizni tavsiya qilaman sababi albatta bilimni o'rganib turib uni amalda qo'llamaslik daromad topmaslik bu mevali daraxtning mevasini iste'mol qilmaslik yoki mevasidan foydalanmaslikka bir o'xshashi mumkin demak bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi navbatdagi so'nggi darsimizda ko'rishguncha xayr sog' va salomat bo'ling